Ana endi biz abadiy yashashimiz mumkin. Kecha insoniyat yangi Yamanaka omillari va sun'iy intellekt haqidagi navbatdagi aql bovar qilmas yangilikdan hayratda qoldi. Buning ahamiyati nimada ekanligini siz hozir oddiy tushunarli tilda bilib olasiz. Obuna bo'ling va yaxshilab joylashib oling. Yamanaka omillarining o'ziga xosligi nimada desangiz, ular aslida 4 ta oqsil hisoblanadi. Ularni professor olim Yamanaka 2012-yilda kashf etgan. Buning uchun u Nobel mukofotini ham olgan. Bu oqsillar nima qiladi? Ular organizmga kiritilib faollashtirilganda bizning DNKga birikadi va metillangan yangi eski DNK qismlarini o'chiradi. Buning natijasida hujayra tobora yosharib boradi. Buning uchun vaqt kerak albatta. Bu birinchisi. Ikkinchidan hujayra oxir-oqibat to'g'ridan-to'g'ri o'zak, ya'ni stvol bosqichiga yetadi. Ya'ni undan keyinchalik nimadir farqlash, differensiyallash, qurish, ba'zi a'zolar to'qimalar va hokazolarni yaratish mumkin bo'ladi. Shunday qilib 2012-yildan beri olimlar buni barqarorlashtirish ustida tinimsiz ishladilar. Kecha esa sun'iy intellekt bu vazifani uddalaganligini tasdiqlashdi. U Silikon vodiysida maxsus biotexnologiya klasterida yaratilgan. To'g'risini aytsam, bu narsaga nimaga hozirgacha yaxshi e'tibor berilmayotganligini tushunish qiyin. Tasavvur qilyapsizmi, qanday aql bovar qilmas element. Yaxshi xabar shuki, bugungi kunda biz tushunamizki, bu hamma joyda mavjud bo'ladi. Chunki bu aslida shunchaki 4 ta oqsil yoki ularning to'plamidir. Ular shunchaki organizmingizga kiritiladi, so'ngra uni faollashtirish uchun, masalan, tetratsiklin iste'mol qilishga beriladi. Haftada 1 kun yoki haftada 2 kun beriladi va shu bilan hujayralarning yosharish tezligi tartibga solinadi.